Assalomu alaykum, hurmatli Munhaus obunachilari. Bugungi obyektimiz Bektemir tumani Majnuntol mahallasida joylashgan 3ta mana shunaqa yonma-yon tushgan chiroyli kottejlarimiz. Kottejlarimiz 2.5 sotuvda pod ключ holatida topshiriladi. Mana ko'rib turibsizlar. Hammasi bitgan. Mebel qo'ysanglar bo'ldi. Qani ketdik ichkari bilan tanishtirib o'tamiz. Mana hovlimiz neo high-tech uslubida qilingan. Mana letni tualet, yozgi hojatxona keladi chap qo'limizda. Mana raklinalari bor. Hovlimizga 2ta mashina bemalol sig'adi. Mana bu yerda agoroti bor. Bu yerda mana ham kladovka ham mana kuxna pastki qavatda joylashgan. Asosiy binoimiz mana ko'rinishi mana ko'rib turibsizlar. Ajoyib uslubda qurilgan. Qani ketdik ichkari bilan tanishamiz. Mana kirishimizda prixozhniy koridor bor mana. Mana bo'limizda bitta xona. Bitta gazli gaz trubasi qoldirilgan, chunki kimdir shetda o'zida kuxna bo'lsin deganligi uchun mana shu yerda qoldirilgan gazlar. Bu spalnigimiz ro'parasida yana bitta spalnik bor mana. Bu spalnikda dushovoy kabina bor. Mana dush kabina. Spalnikning hovliga qaragan. Keyin mana bitta kattaroq hol keladi. Mana holda o'tirsa ham bo'ladi, chunki mana televizor qo'yish uchun mana joylar ajratilgan. Hol ko'p tusli, kengina. Bu yerda mana hojatxona joylashgan. Bu yerda esa mana obshiy sanuzel mana. Hamma qulayliklari qilingan. Bu yerda mana katta zal keladi. Zal ko'rib turibsizlar, keng, katta. Bu zalimiz orqasida uyimizda havo aylanib turish uchun balkon qilingan. Balkon. Zal juda ham katta. Eshiklar high-tech eshiklar. Abuylar ham shunga moslashgan. Boya aytib o'tganimdek, mobodo kuxna bitta spalnikni kuxna qoramiz desanglar, mana shu yerda mana kuxna joylashgan, chunki kuxnaga atilabdan mana gazli truba qoldirilgan. Kuxna qilsak bo'ladi. Hisobda bu yerda bitta zal, 3ta spalnik bor, 2ta sanuzel. 2ta spalnikimizda dush kabinasi bor. Ana endi kuxna bilan tanishtirib o'taman. Bu mana ham podval, ham kuxna. Bu yoqqa mana mebel uchun joy qilsangiz bo'ladi. Bu yoqda mana dux kontrni kotel, mana texnik burchak, texnik uglovod desak bo'ladi. Buni o'sha kuxna qo'yganingizda mebel shikli chiroyli qilib shuni mebel ichiga tiqib ketish oladi, ochiladigan qilib. Mana radiatorlar qo'yilgan. Kuxnaning bu yoqda mana bitta kichkina kladovkasi bor. Mana kladovka. Lampochka qo'llanmagan ekan, lekin elektrisit bor. Ko'rib tursiz. Eslatib o'tamiz, hovlimiz 2.5 sotik, 4ta xona, 4ta sanuzel, yozgi hojatxona, kuxna, kladovka,
agarot, hamma savolga javob bera oladigan mana hovli. Kompaktni hamyonbob hovli desak ham bo'ladi. Mana ko'r do'stlar, ikkita mashina bemalol sig'adi. Mana zelona zona uchun joy ajratilgan. Mana hovlimizni chiroyligini hovli. Hovli haqida o'zingizning fikringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiringlar. Qanaqa fikringlar bor, bizga ham qiziq. Like bosishni, bizga obuna bo'lishni unutmanglar. Qiziqqanlar bo'lsa, qo'ng'iroq qilinglar. Rahmat. Sog' bo'ling.